Eldor Shomurodovning Salernitinaga transfer barbod bo'lishining sababi ochiqlandi. Muhammad Ali O'rinboyev Brentford City o'ynadi. CSKA Fayzullayevga 10 kundan berdi. Assalomu alaykum millionlar o'yin ishqibozlari. E'tiboringiz markazida muhim yangiliklar bilan Champion kanali. Qadrdon va qadrbaland do'stlar, bu yangi kanalimizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim. Har biringizning obunangiz, izohlaringiz va bosgan likingiz tufayli biz bundan ajoyib kontentlar chiqarishimizga ilhom beradi. Shunday ekan bizni qo'llab-quvvatlab bu yangi kanalimizga mehmon bo'lgan barchangizga rahmat. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Eldor Shomurodovning Salernitinaga transfer barbod bo'lishining sababi ochiqlandi. O'zbekiston milliy jamoasi hujumchisi Eldor Shomurodov qishki transfer oynasi so'ngida A seriyadagi jamoasini o'zgartirishga yaqin edi. Insider Nikola Skiraning yozishicha, Salernitina klubi 31 yanvardan 1 fevral kuni oxirigacha Shomurodovni yarim yil ijaraga olish bo'yicha Roma bilan muzokara olib borib, so'nggi soatlarda kelishuvga erishgan. Ammo Kaleri klubi so'nggi pallada o'zbekistonlik forvardni mavsum yakuniga qadar o'z tarkibida olib qolishga qaror qilgan. Natijada hujumchining Salernitinaga o'tishi amalga oshmay qolgan. Avvalroq Kaleri klubi hozir jarohatini tiklab, safga qaytishga yaqin bo'lgan Eldor bilan qishki transfer oynasida xayrlashishga qarshi emasligi haqida xabarlar tarqalgandi. APL Fodenning 3-ta goli Cityning mag'lubiyatini g'alabaga aylantirdi. O'rinboyev qaydnomaga kiritilmadi. APLning 23 turdan o'rin olgan Brentford Manchester City bahsi yakuniga yetdi. Afsuski, Muhammad Ali O'rinboyev Brentford Manchester City o'yini qaytnomasiga kirmadi, ammo u Gech Community stadionida bahsni qolgan jamoadoshlari bilan tomosha qildi. CSKA Abbosbek Fayzullayevga 10 kunlik ta'til berdi. CSKA klubi rahbariyati O'zbekiston terma jamoasi yarim himoyachisi Abbosbek Fayzullayevga 10 kunlik ta'til berishga qaror qildi. O'zbekiston terma jamoasi Osiyo Kubogi chorak final bosqichida Qatarga yutqazib, musobaqani tark etdi. 20 yoshli Fayzullayev esa barcha 5 to'yni maydonga tushib 2 ta gol urdi. Biz Abbos bilan doimo aloqada bo'lib turdik va unga muxlislik qildik. O'zbekiston musobaqani alamli tarzda tark etdi, ammo turnir yaxshi o'tdi. Agar Fayzullayevni darhol chaqirganimizda ham u bir necha parvozlar orqali hozirgi yig'in so'ngiga qadar yetib kelardi va unga dam olish uchun imkoniyat bo'lmasdi. Shuning uchun murabbiylar shtabi unga bir necha kunlik ta'til beradi va individual rejani taqdim etadi. U 14 fevral kuni boshlanadigan 3-chi yig'inda jamoa safiga qo'shiladi. CSKA matbuot xizmati rahbari Kirill Breido. Qadrli futbol muxlislari, yangiliklarimiz sizlarga manzur keldimi? Agar sizda zarracha manfaatli bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib ketsangiz, bizga katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. E'tiboringiz markazda Champion kanali bo'ldi. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.